Assalomu alaykum. Bugun sizlarga Shenet O'Connor, ya'ni irlandiyalik mashhur vokalist, qo'shiqchini dardli taqdiri haqida aytib bermoqchiman. Nima uchun? Sababi Shenet O'Connorni bolaligidagi azobli taqdiri butun bir hayotini izga sola olmasligiga, butun bir hayotini o'nglay olmasligiga sabab bo'lgan. Lekin shu bilan birga u mashhur qo'shiqchi bo'lishiga ham balki bolaligidagi og'riqlar sababli u butun dunyoga o'zini namoyon etishga uringan bo'lishi ham mumkin. Qo'shiqchi 8 yoshligida ota-onasi ajrashadi va bu qizchani hayotiga salbiy ta'sir qiladi. Chunki onasi haddan ziyod bolalarini zo'ravonlik bilan katta qilardi. Har kuni urardi, tahqirlardi, hatto jinsiy tomonlama ham farzandlariga azob berardi. Ya'ni bolalarni kiyimsiz yap-yalang'och qilib, polga yotqizib qo'yib, bolalarni mana shu yo'l bilan tahqirlab, ustidan kulardi. Qanchalik bolalari azoblansa, shuncha ona maza qilib, bundan rohatlanishini Shener o'zini xotiralar kitobida batafsil yozgan. Hamma bolalar ta'tilda xursand bo'lib ta'tilga chiqamiz desa, biz yig'lardik, sababi butun yoz onamiz bizni shunchalik azoblardiki, sovuq qurollarni, hamma farzandlarni urish mumkin bo'lgan hamma narsalarni berkitib qo'yishga majbur bo'lardik, deb o'z xotiralarida aytib o'tadi. Shenet doim depressiya va suitsid bilan bir umr kurashgan, hatto bir yilda 8 marta o'z joniga qasd qilganini ham aytib o'tgan. Doktor Fil ko'rsatuvida onasidan ko'p zo'ravonlik va tahqirlanishdan azob chekkanini va 13 yoshida uydan qochishga majbur bo'lganini va 15-16 yoshligida mana shu rok gruppasiga qo'shilib, mana shu gruppada Paul Brin ismli barabanchi bilan tanishib, o'zini namoyon qilish, o'zini o'zgacha ovozini, talantini mana shu guruhda o'zini ochgan va qo'shiqchi sifatida turli xil o'qishlarda o'qib, o'zini talantini 15-16 yoshdan boshlagan. Onasi doim uni tug'ilmasligini, sen o'g'il bola bo'lib tug'ilishing kerak deb aytib o'tgan va shu sababli farzandini doim sochini oldirgan. Shuni keyinchalik ham o'sha sochini oldirib yurgan sababli o'sha bolaligidagi bloklardan qutula olmagan va bir umr o'zini chiroyli yoki o'zini bir latofatli ayol sifatida ko'ra olmagan. Doim o'zini xunuk ko'rsatishga, o'zini juda ham boshqacha bipolar расстройство, ya'ni xarakteridagi tez o'zgaruvchanlik, depressiya, tushkunlikka moyillik, hissiyotlarni boshqara olmasligidan juda ham kuchli azoblangan. U o'zini xotiralar kitobini yozganda juda ham xursand bo'lgan, sababi o'sha bolaligidagi dardli xonalarda o'lib ketmaslik uchun ham mana shu xonalardagi sirlar bir kun emas, bir kun ochilish kerakligi uchun ham tirik qolishga harakat qilganini aytib o'tadi. U juda ham ko'p oila quradi, sababi u mana shu bolaligidagi og'riqlar sababli turmush hayotida ham bir inson bilan ko'p uzoq muddat oila qura olmagan va hatto farzandlariga ham tarbiya berishda, ularga yondashishda juda ham qiynalgan. 4-5 marta oila quradi va hamma turmushi omadsizlik bilan yakunlanadi. 2021 yilda o'g'li ham o'z joniga qasd qiladi va bu Shenetga juda ham kuchli ta'sir qiladi. Farzandini, eng sevimli o'g'lini o'limidan keyin u ancha payt o'ziga kela olmaydi va Shenet ham 2023 yilda rak kasalligidan vafot etadi. Kasalxonalarda psixiatrik kasalxonalarda juda ham ko'p
uzoq muddat davolanadi va hatto din bo'yicha ham o'zini diniy qarashlarida ham tez-tez o'zgaruvchanlik holatini ko'rishimiz mumkin. Dastlab u katolik dinini qabul qiladi va judayam berilib ketadi va borib-borib ko'yni soviydi va islom dinini qabul qiladi. İslam dinini 2018 yılda kabul kıladı ve özüge Şuhada David tahallusunu aladı ve canlı efirde azan aytıp özünü şu dinge kırganını malum kıladı. U Facebook orqali juda ham ko'p jonli efirlar qiladi va ichidagi holatni farzandini ayniqsa o'limidan keyin yoshlarga maslahatlar va o'sha og'riqlari bilan bo'lishadi va juda ham ko'p insonlarni mana shu bolaligi qanday og'riqli o'tgani va mana shunda qanday yo'l bilan chiqib ketishi mumkin va bolaligidagi onani, ota-onani munosabati bola taqdiriga qanchalik muhimligini aytib o'tadi. Sen O'Connor portretini, psixologik portretini yoritishimdan maqsad farzandlarimizga ko'proq e'tibor berish va xarakterimizdagi, ruhiyatimizdagi kamchiliklarni, xatolarni to'g'rilash uchun ham mana shu insonni portreti menga hayoti juda ham yoqdi va sizlar bilan bo'lishgim keldi. Sababi bolalik inson hayotini, butun bir hayotini belgilashi mana shu Shenet O'Connor hayotida ham yaqqol ko'rishinglar mumkin. Shu uchun harakat qilish kerak farzandlarimizga ruhiy tomonlama baxtli bolalikni, baxtli yoshlikni taqdim etishga qo'limizdan kelgancha yordam berishimiz zarur.